Salom do'stlar, sizlar bilan men o'sha Gamer YouTube kanali. Bugungi videoda biz YouTube kanalingizni juda yaxshi rivojlantirishni o'rgatamiz. Albatta siz bu videoga like bosinglar va obuna bo'linglar. Albatta bu video sizlarga yoqqan bo'lsa. Buning uchun siz YouTube kanalingizga sifatli kontent yarating. Unaqa bunaqa deb o'tirmanglar, shunchaki kontent yarating va shunchaki shu ishlarni qilsangiz bo'ladi. Bu shartlarni qilsangiz sizni YouTube kanalingiz 50 mingdan просмотр yig'ishi mumkin. Albatta bu shartlarni qilsangiz. Birinchi navbatda siz sifatli kontent yarating. Unaqa bunaqa montajlari yomon bo'lgan kontent yaratmang. Agar shunday kontent yaratsangiz, video boshqalarga yoqmaydi va ya'ni sizni reytingingiz tushadi. Siz YouTube kanalingizni reklama qilmoqchisiz, masalan, Artifaktga, boshqa youtuberlarga meni YouTube kanalimni reklama qilib bering deysiz, lekin hech qaysi reklama qilib beradi, albatta pulga-da. Shunchaki o'zingiz rivojlantiring. Qanday qilib deysizlar? Shunchaki shu shartlarga amal qilsangiz, 50 kunda просмотр yig'asiz. 50 kunda 50 mingta obunachi yig'asiz. Siz buning uchun sifatli kontent yarating va do'stlaringizga bu YouTube kanalni maqtang. Va sizni YouTube kanalingiz hammaga maqtaganingizdan keyin YouTube kanalingiz yanada rivojlantiriladi. Albatta siz reklama bermang. Agar reklama bersangiz, sizni YouTube kanalingiz reytingi pastga tushadi. Qanday qilib deysizmi? Chunki bu YouTube kanalda yangisi. Hech kim obuna bo'lmaydi baribir. Shuning uchun reklama berib o'tirmang. Yana bitta maslahat beraman. Siz shuncha ish qilyapsiz, shuncha narsa qilyapsiz. Baribir просмотр yig'mayapsiz. Men ham boshida shunday edi. Albatta men boshida 5 ta obunachi edim. Keyinchalik 20 ta, 40 ta bo'lib ketdim va 45 ta obunachiman. Siz videolaringizni o'chirasiz. Bu sifatsiz chiqqan videoda videolaringizni o'chirasiz. Afsuski, bu yomon ish. Qanday qilib deysizmi? Chunki YouTube bu qoidalar, bu ishlaringizni yoqtirmaydi va sizni videolaringizni insonlarga ko'rsata olmaydi. Shuning uchun siz videolaringizni umuman o'chirmang. Sizlarga shu haqida ma'lumot bermoqchi edim. Sizlar bilan men bo'ldi. Hammaga xayr. Sizlar bilan Demka kanali. Like, obuna, komment. Sizlarda biz esa shunchaki video. Hammaga xayr.